سوچ اخر ایلمگی وعده قلنگی وعده نیم جدیم کو لیکن اخر ایلمگی روی قلنگی لگی تحقید هم جدیم این دو اقو برنسی حرکت قلیلیم یا که بلمستن داشت ایکین سپو یوریلیم نمی سپوریلیم یا او نرسه من دار نرسه ایلمگی عمل کمسلیک آغر نرسه لیکن هر بیتا آدم نو اوزگی تگیشلی تحقید بو باشقا آدم نو ایلمگی تانه یتقزشلگو چون ایلمگی عمل کل دیشلگو چون اشتتلمیدی برو آیتلر برو آیتلر سیز اوزیز اوکیگن بلیگن اشتگن اینگزگی عمل کلش کمسلیک اشتتلد حالا شو جایی اتورگرلرمز هممز نمانه اشتگن بوسید اون نرسه تورستا آدم میزمز اشتگی بز بلدیک نماز فرضیتنی بلدیک شریعتنی حقیقتلرنی چوندیک میراسنی قنقه اهمیتنی بلیپمز بو علم بو قرآننی 30 پارسنی یادلمگونچه عمل قمیمن دیگن گپ یوک ابو بکر صدیق رضی الله عنه قار بومگنلر صحابلر ایچلی این افضل آدم پیغمبرلردن کین این فضیلتلیک آدم کیم ابو بکر qorimaslar Baqara surasini yod bilganlar xolos ya'ni bu farzi kifoya ilm u lekin ilmga amal qilishlik masalasi o'sha bilganiga amal qilib boraverishligi va bir ma'noda Allohdan qo'rqishligi talab qilinadi Allohni bilib turib ko'rib turgandek Allohni haqiqatlarini mo'jizasini bilib turib unga qarshi yurish sen bilardingku nimaga bu ishni qilyapsan deydi یو مایت مخصوص بگن نرسم من خواز من اتاس کنم من مشت نسل بولیم زیگه چشده او خوگن سنه نیز مثال چون بولیم زیگه که نسل چشو هات بده اینه اوشه نرسل من ادا اخلامی خوالم زده برخل داره علمالان ایتاده که عمل اینگه اخلاس نو قش بلمگن اینه الله بلدرده آزگن عمل کفایه قلده دیگه عمل نی که بولیشنگی فخرلنشنگی که یرمه اینه عمل نی که پیتریش یعنی عمل شنقا نرسه که که بوس زور بولد دیگه نمه است آز بوسن، اخلاص بوسن، سنت که موافق بوسن بولد کفایه اشته صحابانه حکایه سوار که کبچه دیگه اشتگن آیشانمزده آلدلاره یکی لیب سورشگن پیغمبر علیه السلام ایبادت لرن ایت بیرین کلیک کنک ایبادت کلردن لر آز دی فلان پید اخلید لر فلان پید یورد لر روزه تستد لر شنقا گپ لر دیگه ده صحابه حیران ها چونکی بو کشی حقه ده الله تعالی آیت ده یعنی اتکن و کینگی گناهلارنی کشیردم دیگه الله کشیرگنه اوچون بو کشی عمل کنسه کنده اونجه بز اینده بزگه وعده یوک بز استادل بولشمز گره ده بیت ده سایت ده که من اینده بوندن کین کشه سخلمیم من دیگه کشه سی بلن نماز اخوچ کنه اکین سایت ده که من دیده هیچ کچان آغزم آچه غیرمیگنه هر دایم روزه تطورم عمل ده کوب کمک چه ده کورنش ده Üçüncüsü ayet dedi ki, ben şimdi üylenmeyeyim ben dedi. Ayolladan uzun meşet ki olamam. Şimdi, bu gap Peygamber aleyhisselam gibi vahiy böyledi. Şunaka şunaka adamlar yapıp yine. Kutuba kılıp adamların çakırıp ayet dediler ki, oranlarda Allah'tan korkuşluk meselesi de menge tenkele degenin yok dediler. En takvadarın ben dediler. En Allah'ını yakşı bilgen arif ben dediler. Lekin ben ağzım açıgan bir yere dedim. Rozuyem tutamam. کچکنم اخلاه اخلاه منم نماز مکی من من اولانم من نکاح سنتی دیگرلر شو حدیثه سنت نکاح کیم اوندن 100 گرسه مندم مس دیگرلر دیمک اخلاص بر اینچ اوندا ترش کرک اخلاص قلیت کن اشیز گس همیمی بروشیز کرک جدا کتتا بروش شرط نیست عمل نه سیز مثلا کوب آدملر اهل علم لرگه اوزا تصور قلیگن فرموله بلن قرائده ده نمیگه بو بونه قمسته ایده چونکه اوزنه فرموله سو اگر بو آدم نین فرموله سدگی آدم بولش کره بوسه او کانات چکاره اوچش کره آسمان ده شونده گه ده تنه را ده بعضیلر اونده هم تنه میده یه ده یورشی بلمه ایده چونکه اوچه یورده دیده به آنه کلا اراده آدم نین فرموله سی هیچ کچان آنه قمسته ارگه بر جایده بر میارده تاخته میده یعنی بس آدم‌لرنی میاریم مس، اوزمیز نی اقتدارمیزی که کره جواب گر بولمیز. مثلاً شونه که حالات بوری یابد نه، نمیگه عمل کمی یابسند سندی یابد، سیزگه بیت دست. او اوزه حق ده اوزه تشویش کریش کرده گیده عمل نه، لیکن سیزگه ایت یابد. نمیگه عمل کمی یابسند سندی یابد. سیزگه ایت است که نمیگه عمل کریشیم کرده، ما عمل کی یابد؟ نمیگه زکات بیرمی یابسند یابد، سیزگه. سیزگه ایت است که من کم باقل من. زکات بیش که پولی میومینه.
deseyiz, bu aytayaptiki, yo, zakot farzligini inkor qilding, kofir bo'lding, zakot berishing kerak deyapti. Noto'g'ri formulami? Noto'g'ri formula. Men har bitta odam zakot berishga majbur emas. Har bitta odam ya'ni boshqa odamni ko'zida amal qilishga majbur emas. Amal hisob kitobini Alloh taolo qiyomatda o'zim qilaman degan. Juda ko'p masalalarni Alloh hal qiladi. Siz bilan bizni ko'zimizda bu fohisha, bizni ko'zimizda Allohning nazdida Allohning eng suyukli bandasi bo'lishi mumkin. Uni bilmaymiz biz. Qur'onda summa unabbiukum bima kuntum ta'malun degan. Bir qancha oyatlarni tahdid targ'ib bir qancha gaplarni Alloh taolo oyatda buyurib aytgandan keyin orqasidan so'ngra nima amal qilganinglarni o'zim bayon qilib beraman deydi. Ya'ni qiyomatda bu qanaqa amal, bu qanaqa amal, bu qanaqa amal, uning bahosi qancha, og'irligi qancha uni Alloh taolo biladi. Hamma bila olmaydi uni. Endi Qur'oni Karimda ilm kitob ko'targan eshakka o'xshatilgan Yahudi jamoasi to'g'risida oyat bor. Buni bugun nimaga ushlab olishyapti? Ulamolarning gaplariga ergashmaslik uchun ushlab olishyapti. Bu nima deydi buni? Dindan foydalanish xolos bu. O'zini shaxsiy tushunchasini ilmga qarshi qo'yish uchun bahona. U oyatni yaxshilab o'rgansangiz, o'sha oyatdagi odamlar aslida ilmga ergashmagan odamlar. Kitob o'qiganu ilmga ergashmagan. Ilm kim edi? Muso edi. Muso payg'ambar edi. Alloh taolo unga vahiy qilgan edi. Haqiqiy ilmni Musoga bergan edi. Musoga ergashligi lozim edi ularni. O'qigan kitoblari Musoga ergashlikni taqozo qilardi. Lekin ular Musoga ergashmadi, ilmga ergashmadi aslida. Shu oyat shu. Bugun nima deyshyapti? Ulamolarni ayblash uchun, ya'ni ilmiy bahs, munozarani ro'barosida bahona topolmasdan Qur'onda mana qanday oyat bor, o'sha oyatga san tushasan. Unga bu odam tushishligini kim aytayapti? Vahiy keldi unga. Yangitdan unga kimdir tasdiqlayapti mu uni? Yana shu odamlar nima deydi? Biz haqiqat kelsa shaytondan ham olaveramiz deydi. Birinchidan ular haqiqatni mezonini bilmaydi. Gaplashib o'tiring, haqiqat nima desangiz, o'zini oshqozonini aytadi. Haqiqat nima desangiz, o'zi ekib qo'ygan qovunni aytadi. Biz qovun ekkanmiz. Haqiqat mana shu qovun deydi. Boshqa narsalar ham borsa, yo, mana shu qovun deydi. Qovunni gapirib berishingiz kerak bunga. Ajoyib bir anekdot bor. Bir odamning ko'zi umrida bir marta ko'rib, keyin yumilib qolgan. Bir marta ko'rgan, keyin yumilgan, ko'zi ko'r. O'sha ochilgan paytida xorozi kallasini ko'rgan. Ro'barosida xorozi kallasi bo'lib qolgan, ko'rgan, yana yumilib qolgan. Qaysi majlisga borsa, kim bilan gaplashsa, uni haqiqati nima? Xorozi kallasi. Faqat xorozi kallasini gapirar ekan. Odamlarning miyasini qatig'ini chiqarib yubordi xullas. Bir kun bir kishi aytdiki, "Do'stim, hayotda xorozi kallasidan boshqa narsalar ham bor. Oy bor, quyosh bor, gul bor, bulbul bor, bir qancha narsalar bor." Masalan, quyosh juda ham ajoyib narsa, ko'rmagansan sen desa, haliga o'ylab turib u quyosh xorozi kallasini qayerga o'xshaydi demish. Uni haqiqati xorozi kallasi. Ko'zi ko'rgani shu. Hamma narsani xorozi kallasi deb tasavvur qiladi. Bu o'sha ulamolarga nisbatan sakrayotganlar xuddi shu odamlar. Ko'rib olgan narsasi bitta nuqtani ko'rib olgan, haqiqat shu ta'rifida o'sha gapni gapirib bermagan ishchi sen haqni gapirmayapsan. Nima qilishim kerak? U xohlagan narsani gapirib berishim kerak. Masalan, Hizb ut-Tahrirlar nima deydi? Faqat Hizb haqidagi gapni gapirib berishim kerak bo'ldi. Bo'lmasa, nima gapirishimdan qat'i nazar, ota-onaga yaxshilik qilish kerak, yolg'on gapirmaslik kerak, birovning haqqini yemaslik kerak desiz aytadiki, "Sen haqni bekityapsan" deydi. I? Ota-onaga yaxshilik qilish haqku bu. To'g'rimi? Yolg'on gapirmaslik haqku, birovning haqqini yemaslik haqku. Yo'q deydi, "Sen haqni bekityapsan." Haq nima? Hizb ut-Tahrirni gapirishing kerak. Qo'liga qurol olgan bolalar bor, bechoralar. Alhamdulillah, hozir shu kunlarda juda ko'p odamlar tavba qilyapti, ya'ni tushunyapti. Qo'liga qurol olib chiqib ketayotganlar suhbatlarimizni eshitgandan keyin orqaga qaytyapti. Men buni xursandchilik ma'nosida aytayapman. Ne'matni shukr ma'nosida, faxr ma'nosida emas. Alloh hidoyat qilganligidan qaytyapti orqaga. Lekin bir jamoa oldin chiqib olgan, masalan, Rossiyaga borgan ishlagani, oyiga 100 dollar, 200 dollar topish qanoat hosil qilmagan, bir kishi kelgan, senga 1000 beramiz oyiga yur degan, Turkiyaga olib borishgan, Turkiyada uni yaxshilab upakovka qilishgan, Suriyaga ketib qolgan. Qaytishga yo'l yo'q, qo'lga qurolni berib qo'yishgan.
bir haftada robotga chiqasan, ikki haftada masalan muaskarda chiqasan, uch haftada robotda bo'lasan, jang bo'ldi. Endi orqaga qaytadisa imkoniyat yo'q. Odam o'ldirish uchun jang uchun jihad deb nomlab olgan. Endi ilmiy asosini so'rasa odamlar bunda javob bera olmaydi. Shuning uchun nima qiladi? O'zini ishini haq deb oladi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar men haqdaman. Menga kim kelishdan qat'iy nazar. Hozir payg'ambar kelib, xato desa ham sanam saroy mullasidan deydigan darajaga borib qolgan. Mutaassib. U ana suhbatni eshitgan bo'lsangiz, 3-ta suhbatni. Mutlaqo shariatdan bexabar ko'chada bolalari. Shariatdan gapiryapman. Qur'onda bu, hadisda bu, salaf ummatni fahmi bu, ulamolar bunday degan, Imom Robli bunday degan, Dasuqiy bunday degan ulamolarning fikri mana shu. Desam yo'q deydi. Sen saroy mullasidan deydi. Men saroy haqida mutlaqo hech narsa gapirganim yo'q axir. Ulamolarga qarshi chiqayotgan to'g'rifalar ichida yo Hizb-i Tahrir jamoalari, yoki radikal xavorijlar, yoki otarchilar. Boshqa yo'q. Asosiy ya'ni doira shu. Fikr doira shu. Masalan, otarchi nima uchun ulamolarni yomon ko'radi? Otarchiligining razil kasb ekanligini bilgani uchun ulamolarni yomon ko'radi. Chunki ulamo aytadi unga: "Sen deydi, noto'g'ri ishlasan" deydi. Nimaga hizbiylar ulamolarni yomon ko'radi? Otarchi bilan bir xil tabiatdagi odamlar. Uni hizbiyligini ulamolar xatoligini aytadi. Hazrat rahimahulloh aytgandilarki, butun dushman, islom dushmanlari bir bo'lib yig'ilib, gapni bir joyga qo'yib İslam ummatiga zarar beraman desa, Hizb-i Tahrir bergan zararni bera olmaydi deganlar. Oddiy gap oddiy odamning gapi emas bu. Ahli ilmni gapi. Shuning uchun Hizb-i Tahrirlar uchun, misol uchun otarchilar ma'qul shayx hazratdan ko'ra. Bir xil uslub bir xil. Endi qiziqligi dahriylar ham shu ulamolarni yomon ko'radi. Nimaga? Dahriylarni joyiga o'tkazib qo'yadigan ulamolar. Ular yoshlarni hozir boshini aylantirib, har turli ig'vo, ya'ni Sapiens Manpies degan asarlarni tarjima qilishib, bu siyosiy maqsadlari bor oldinda. Ularni to'suvchi ulamolar. Shuning uchun ikkita oyat bilan ulamolarga nisbatan yoki ikkita hadis bilan ulamolarga nisbatan noto'g'ri narsani tarqatish siyosiy maqsadga ega. Diniy ixlosiy maqsadga ega emas. Dinni biladigan, shariatni biladigan odam ahli ilmlar haqidagi maqtovlarni o'qisa Tilin tiyadi. Tarixdan bugunga qadar, mana yoshi ulug' bular amakalarimiz o'tiribdi. Bular hamma tarixdan atrofingizlarga nazar solib bulardan so'rasini aytadi. Jamiyatda kim ulamoga qarshi tik qaragan bo'lsa, dunyoni o'zida singan. Shu dunyoda xor bo'lmasdan o'lmagan. Xor bo'ladi. Shu dunyoni o'zida ahli ilmlarni behurmat qilgan shu dunyoda xor bo'ladi. Ibn Abid dunyoni Mujobid da'va degan kitoblari bor. Duosi ijobat zotlar degan kitob. Sahobalardan to o'zini davrigacha bo'lgan ulamolarning silsilasini keltirib, qaysi ulamoga kim tuhmat qilgan bo'lsa, tarixini yozgan. Eng yengil o'lgani qonqusi bo'lgan. Sahobalardan bir kishini yerini tortib olgan bir xotin. Guvoh yo'q, hech kim yo'q, qoziga borsa qozini oldida aytganki, yer meniki degan. Sahoba yo Ibn Abbos yoki Ibn Umar, esimda yo'q, qaysi sahoba. Yosh xotin bo'ladi. Men yer meniki turib oladi. Ibn Abbos aytadilarki, qaysi sahobi esimda yo'q. Allohim shu dunyoni o'zida bunga ko'rsatgin, duo qilaringlar. Yoshini ulug' qil, dunyoni o'zida xor qil. Shu rivoyatni qilgan odam aytadi, "Men o'sha kampirni ko'rdim" deydi. Yoshi juda keksayib ketgan deydi. Haliga keksayib ketish ham borki, hech kim qaramaydigan yoshga o'tib ketish. Juda qiyin hayot. Ko'zlari ko'r bo'lib qoldi deydi. Uyida deydi, boradigan joyi yo'q, hech kim qaramaydi, shunaqa xor bo'ldi deydi. Shu devorni paypaslab ketayotganda hojatxonaga tushib ketib, o'shatdan chiqara olmasdan o'ldi o'shatda deydi. Biz o'zimiz ham chiqara olmadik deydi. Keyin hojatxonani yopib yubordik ustuni deydi. Ahli ilmga tuhmat qilgan, yerini o'zlashtirgan odam. O'sha yerni o'zida o'zlashtirib olgan yerida Alloh taolo xor qilgan. Mana shunga o'xshagan narsalarni sanashgan. Bular bitta oyatni, bitta hadisni to'g'ri, bu hadis oyatlar haq. Ilm o'qigan odam bundan ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni bular menga tushib qolmasmikin deb ilmni shaxsiy manfaatiga ishlatmaslik kerak. Bu shaxsiy masala. Siz olim bo'lsangiz, sizga tegishli bu. Bir dona kitob o'qimasdan turib bu oyatni ushlab olib, olimlarni tata-tata qilib otavurishlik to'g'ri emas u. Ularning qo'liga berilgan qurol emas bu, olimlarning qo'liga berilgan oyna u.
olim bo'lsa oynaga tikilsin degan u. Bitta oyatni o'qib olib, eshak kitob yuklangan eshak deb ulamolarni gapirayotgan odam aslida ustida kitobi yo'q eshak ular. Har qalay kitobi bor eshak undan afzal bo'ladi. Chunki undan kimdir foydalanadi. Uni zarari o'ziga u insonni, lekin undan kitobidan foydalanadi. Shuning uchun bunaqa masalalarda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Ulamoni obro'sizlantirish dushman strategiyasi. Islom ummatining ichida dushman strategiyalarini bosh unvonida turadi. Ulamolarni obro'sizlantirish. Har doim bundan foydalanishadi. Chunki ulamosini hurmat qilmagan xalq boshqarilishi oson bo'ladi. Har doim islom ummati cho'kib ketgan paytida ulamolar olib chiqqan. Mo'g'ullar islom ummatini juda katta oyoq osti qilishgan, parokanda qilishgan, kutubxonalarni yoqishgan, xalqlarni o'ldirishgan. Endi tugadik shekillik, endi islom ummati qolmaydi shekillik deb tushkunlikka tushganda ulamolar turib xalqqa aytishgan, "Yo'q, bu haq din. Faqat biz dinimizga qaytishimiz kerak. Mana bu qilayotgan ishimiz noto'g'ri, mana bunisi noto'g'ri, to'g'rilashimiz kerak" deb o'sha Azizuddin ibn Abdusalomga o'xshagan katta-katta zotlar, Ibn Taymiyaga o'xshagan katta-katta zotlar xalqni uyg'otishgan. Kimligini tanitishgan. Butun dunyo, butun xalq biz uchun yaratilgan. Buni bilishimiz kerak deb oyoqqa turg'izishgan. Ular oyoqqa turg'izib, butun xalq yana qaytadan jonlangan. Shuning uchun ulamolarni obro'sizlantiradigandagi qo'shilmaslik kerak, ularni gapiga ma'qullamaslik kerak. Qattiq turish kerak, qattiq. Qur'onda munofiqlar haqida oyat bor. Munofiqlar haqida qattiq oyat bor. Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Tavba surasida. Munofiqlarga nimaga bunaqa ulamolarni masxara qilyapsizlar desa, ular aytadiki, innama nahudu va nal'ab deydi. Biz oddiy gaplashib o'tirib, gap cho'zilib ketib, bilmasdan kirib ketib qopmiz. Ahli ilmlarni haqorat qilib deydi. Shunda Alloh taolay aytadi payg'ambarimizga, ayting. Allohnimi? Uning oyatlarinimi? Uning rasulinimi masxara qilasizlar? Oyatlardan murod ulamolar, qorilar, ahli ilmlar. Chunki voqea shunaqa. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul degan munofiq bo'lgan, Madinada eng katta munofiq. Payg'ambarimiz to Madinaga kelgunga qadar saylov bo'ladigan Madinada Madinaning hokimi bo'lishlikka nomzod odam bo'lgan. Madina ahli buni saylamoqchi bo'lib turgan bo'lgan. Payg'ambarimiz kelgandan keyin mavzular o'zgarib ketib, hamma payg'ambarimizga ergashib, saylov yo'qqa chiqqan. Bu ichida qolib ketgan buni. O'zi o'tirish kerak bo'lgan kursidan ayrilgani uchun Rasulullohni yomon ko'rardi. Oldilarida ha-ha qilib turavlar tirjayib. Orqalarida trolling qilardi. Berkinib olib, atrofiga odamlarni to'plab, noma'lum gaplar bilan Rasulullohni obro'siga tajovuz qilardi. Vaholanki jihodda birga yurardi. Qo'lida qurol, Rasulullohni atroflarida jang qilardi. Lekin munofiq. Jangga chiqishdan maqsad yutib qolsak, g'alamiz deb chiqardi ular. Iymoniy anaqa bilanmas. Shunda Tabukdan qaytishayotganlarida bir joyda o'tirishibdi. 6 kishimi, 10 kishimi o'tiribdi. Munofiq har doim o'zini munofiqlari bilan o'tirgan bo'lsa, musulmonlarni yomonlab, ular haqida ig'vo tarqatadi. Kimligini bilmaysiz. Nomi noma'lum, o'zi noma'lum o'tirib olib, ig'von tarqatadi, sekin chekaga chiqib oladi. Ig'vo musulmonlar ichida bo'laversin, bir-biri bilan urushsin, har holat bo'lsin. Shunda sahobalardan qorilari, Qur'on yodlagan qori sahobalar o'tib qoldi. Haliga Abdulloh ibn Ubay ibn Salul atrofidagilarga qarab, "U qorilarni qarang, qornini qappaytirib olib kelishini. Men bularni singari qo'rqoq, bularni singari urushdan qochadiganini ko'rmaganman" dedi. O'zining davrasida aytdi shu gapni. Sahoba bor edi, bir sahoba o'tirgan edi o'sha yerda. O'rnidan shartta turdi-da, "Yolg'on gapiryapsan" dedi. "Sen munofiqsan" dedi. "Men bu gapni dedi Rasulullohga yetkazaman" dedi. Tarbiya bu. Ahli ilmlar haqida munofiqni gapiga bugungi vaziyatda like bosayotganlarga bu gap. Munofiqlar ulamolarni obro'sizlantirishdan ko'zlagan maqsadi ulamolarning maqomiga o'zi o'tirmoqchi bo'lgan odamlar. Ulamo bir maqomga o'tirib olib, "Men o'tiraman, hech kim kelmasin" demaydi. Ahli ilmni vazifasi nima? Shariat bu gapni gapirgan, hadis bu gapni gapiradi. Amal qilsang, san ham men ham bir xilmiz degan.
Hiç bitti ahli ilim kettik bizi uyuda diye kançılık kılamız, beni tomarkamı çapıp ver demeydi. Hiç bir ahli ilim kim midir uyga varsa menge 3-4 son pul veriyinler demeydi. Aldığından 2 yarı milyon dolar bir rav barışım demeydi. Meclisinizi otkızı ver hemen ettirapten keç keçe 13 milyon dolar veresiz demeydi bazı otarçılık yoksa. Ahli ilim hiç kaçan pul soramaydı. Ahli ilimin masuliyeti zimmesidir. Halka bilgen narsasını yetkızıp koyuş ve yetkızgen narsası ki uzayan mas'ul. Onu uyan amal kılış gerek. Buyan amal kılış gerek, hamma bir kadın. Şimdi onların obrusuzlantırıştan közlegen maksat, münafıklık maksadı var. Onların obrusunu kurup hasat var. Uşun için ayıttı o, atrafı dekiler ki. Korkak bular, korna kapbeygen. Saray müldesi degen de yaptı bugün. Sarayga mutlaka alakası yok, saray müldesi de yaptı. Obrusun çürüşçü. Allah'ın acayip bir kanunu var. Men istecele şey'en qabla avani rukuba bihrimanihi. Ozi haqsiz bo'lgan narsaga shoshilgan odamni Alloh taolo uni ziddi bilan azoblaydi, jazolaydi. Obro falonchini obroli deb o'ylaydi-da, obrosiga tajovuz qilsa, Allohning hikmati uni obrosi oshib boraveradi. Buni ichib yuboraveradi yana. Lekin sahoba nima dedi? Yo sen munofiqsan dedi. Indamay o'tirgani yo'q. Bo'pti deb ichiga yutgani yo'q. Munofiqlikdan qutulishlikning sababi shu. Yo'q, ahli ilmni gapirgan odam munofiq bo'ladi. Ahli ilmni kim gapiradi? Ahli ilmni samimiy ma'noda gapini eshitadigan odam yuzma-yuz turganini gapiradi. Misol uchun, aytadi to'g'risini. Shariatga nisbatan, dalilga nisbatan hujjati bo'lmasa, ahli ilm aytadiki, xato ekan shu gapni, to'g'rilayman deydi. Alloh taolo o'sha zahoti oyat tushirdi. Haligi sahoba Rasulullohga borsa, Payg'ambarimizga allaqachon oyat tushib bo'lgan, hozirgi oyat. Sen nima Allohni masxara qilyapsan? Ulamolarni ya, payg'ambarni masxara qilyapsan? La ta'tadiru, uzr aytmalaring. Kechirasiz, uzr demalaring. Qod kafartum ba'da imanikum. Sizlar kofir bo'ldilaring iymondan keyin. Keyin Abdulloh ibn Ubay ibn Salul bo'lib Rasulullohni otlariga, tuyalariga osilib olib, iltimos kechiring. Ben bilmeyi kapman dedi. Peygamberimiz karamastan hazırlı ayağını götü vurgandı. Ayağları sürdürelip yürgenini gördüm dedi İbn Abbas. Gördüm uşuna kengi halatını dedi. Demek şuna kadar ulamalar doğrusu da cüddeyen ihtiyat buluş gerek. Cüddeyen. Şimdi hatadan halimiz. Hemen insanda var. Acayip bir bu Mehmet Efendi degen adam var Türkiye'de. Uşa kişi etken eken. Adamlarını hatasını sebep kılıp adamlar İlimden köngül soğutuşka hareket kılışadı. Lekin boylarının hatasını kurup, puldan hiç kim mi köngül soğumaydı? Nasamimilikti o. Nasamimilikti. Adamın hatası böyledi. Adam ferişte bugendeydi, hikmet yok alıp olardı. Çünkü hatakar adam, siz, uşa, siz bilen bir kıl. Adam, ortada şeriat, din, ilim meselesi de, yani müşterek. Bu hakiki hikmet. Allah Teala hammamızı özü doğru yolda onlar devam kısın. Ali yani Kur'an yazgın kişi bilen kegin bahs başka bu mevzimiz var. Kim idi o? Az gün çıktı siz çakıştık diyoruz Kur'an yazdım dedi. Bundan sen tercümesi sizden tamam yapıyor dedi kişi bu. Profesör mü emin misin? Ha. Yo yo o bahsmez. Onu yapır dedi. Kestelevski. Ha o bahsmez de o. Bizge işhane ekipti o. Uni ham maqsadi bordi, shu obro' olish, nimadir qilish. Prezident bilan ko'rishaman, menga yo'l qilib beradi deb kelgan u. Endi mana shunaqa odamlar bordi, nima deysiz? Hina ma raddatu ya rabbal ibadi, wa antashat ruhi